Ko'pchilik kuzatuvchilarimiz hamda operatsiya qilmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz so'rashadi. Operatsiyadan keyin nimalar qilishlari mumkin yoki mumkin emasligi haqida nimalar taqiqlanadi yoki taqiqlanmaydi. Bugun sizlar bilan ushbu mavzuda to'xtalib o'tamiz. Operatsiya qilingandan so'ng, hurmatli yurtdoshlar, operatsiya qilganimizdan keyin 24 soat davomida ko'zga nagruzka, ko'zga bosim berishimiz mumkin bo'lmaydi. Har xil gadjetlar, telefon, kompyuter, televizor kabi gadjetlardan ishlash, foydalanish mumkin emas. Shu bilan birga kitob, gazeta va shunga o'xshagan narsalardan o'qishingiz, foydalanishingiz mumkin emas. Bu albatta 24 soat davomida. Xo'p, undan keyin esa bir oy davomida siz o'zingizni og'ir mehnatdan saqlashingiz kerak. Ya'ni kim og'ir jismoniy mashqlar, og'ir yuk ko'tarishlari, 5 kilogramdan og'ir bo'lgan har bir og'ir narsani ko'tarishingiz mumkin emas. Xo'p, shu bilan birga 3 oy davomida siz ko'zingizni quyosh nurlaridan asrashingiz kerak. Sabab quyosh nuri operatsiya qilingan maydonga tushsa, ya'ni kim o'sha ko'zingizni ustidagi yaraga quyosh nurlari ta'sir ettirilsa, bu o'sha joyda ko'rinadigan chandiqlar hosil bo'lishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari yana ayrim tavsiyalarimiz bor. Buni endi o'zimizni praktikamizda uchratganmiz. Ayrim bemorlarimizga aytgan bo'lsak ham, lekin shu ishlarni bajarishmagan. Operatsiyadan keyin turli xil tandir, konforka, issiq pechlarda ovqat pishirish umuman mumkin emas. Bu o'sha bitish jarayonini, bo'lmasa yaraning regeneratsiya jarayonini sekinlashtirib qo'yadi hamda ko'zingiz shishi yoki bo'lmasa yaringiz bitmay qolishi mumkin. Bundan tashqari hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi. Yig'lash, siqilish, stressga tushish ham mumkin emas, iloji bo'lsa. Hurmatli kuzatuvchilar, agarda qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, kommentariylarda yozib qoldirishingiz mumkin, biz albatta sizlarga javob qaytaramiz yoki bo'lmasa quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.